bugungi darsimizda biz nerv mushak sinopslari haqida gaplashamiz yoki neyromuskulyar sinopslar haqida avvalgi videolarimizda biz sinopsning umumiy tuzilishi hamda uning klassifikatsiyasi bilan tanishib chiqqan edik va sinipsning klassifikatsiyasini o'rganish jarayonida biz qisqacha neyromuskulyar sinnapslar haqida so'z yuritgan edik va bugungi darsimizda biz mana shu neyromuskulyar sinapslarni yana ham batafsilroq o'rganib chiqamiz bunday o'rganishimizdan asosiy sabab ushbu sinapslarning o'ziga xos tuzilishi hamda ushbu sinapslarning uh, impuls o'tkazishdagi o'ziga xosligidir uh, va ushbu neyromuskuyar sinapslar nerv hujayrasi hamda uh, effektor a'zo ya'ni mushak hujayrani o'rtasida joylashgan uh, sinapslar hisoblanadi va ular nerv hujayrasidan ya'ni motoneyrondan kelayotgan impulsni mushak hujayrasiga o'tkazib berish vazifasini o'taydi va keling biz qisqacha sinipsning klassik tuzilishini eslab olsak demak sinips uchta komponentdan iborat bo'ladi va birinchi komponent bu presinaptik membrana va keling ushbu presinaptik membranani doskamizga yozib qo'yamiz va bu yerda presinaptik membrana sifatida aksonning terminal qismi ishtirok etadi hamda sinapsning navbatdagi komponenti bu postsinaptik membrana yoki bizning neyromuskulyar sinapsimizda postsinaptik membrana sifatida mushak to'qimasi ishtirok etadi va keling uni ham dostkamizga yozib olamiz postsinaptik membrana yoki mushak to'qimasi hamda presinaptik hamda post sinaptik membrananing o'rtasida sinaps bo'shlig'i joylashgan bo'ladi va uni ham doskamizga yozib qo'yamiz demak yuqorida aytganimizdek neyromuskulyar sinapslarda ham uchta komponent bor ekan ya'ni presinaptik membrana yoki aksonning terminal qismi postsinaptik membrana ham yoki mushak hamda pre sinaptik hamda post sinaptik membranani o'rtasida joylashgan sinaps bo'shlig'idir va keling har bir komponentga batafsilroq to'xtalib o'tamiz va birinchi navbatda pre sinaptik membranadan boshlaymiz ko'rib turganingizdek presinaptik membrana o'zga sayyoralikni eslatadi va ushbu o'zga sayyoralikning yuzasida ma'lum bir muhim elementlar joylashgan va ularni hozir birma bir ko'rib chiqamiz birinchi element bu siyoh rang bilan belgilangan pufakchalar va bu pufakchalarni biz a, vezikulalar deb nomlaymiz hamda ushbu vezikulalarning ichida Uh, impulsni o'tkazishda ishtirok etuvchi maxsus biologik aktiv moddalar ya'ni neyrotransmitterlar joylashgan hamda keling uh, bu yerga neyrotransmitter deb yozib qo'yamiz neyrotransmitter agar ushbu so'zni muhokama qiladigan bo'lsak neyro bu nerv hujayrasi hamda transmit bu o'tkazaman ya'ni xabar beraman degan ma'noni anglatadi demak ushbu neyrotransmitterlar sinapsdagi ya'ni presinaptik membranadagi xabarni postsinaptik membranaga o'tkazib beradi va nerv mushak sinapslarida neyrotransmitter sifatida atsetil xalin neyromediatori ishtirok etadi va men atsetil xalin neyromediatorni xalqaro abbreviatura ya'ni ach harflari bilan belgilab qo'ydim hamda keling mana bu yerga ushbu neyromediatorni yozib qo'yamiz presinaptik membranada vezikulalar hamda neyrotransmittordan tashqari maxsus ion kanallari joylashgan bu yerda men sariq rang bilan belgilaganim bu natriy ionlarining kanali hamda olov rang bilan belgilangan yopiq holatdagi kanallar bu kalsiy ionlarining kanalidir va yuqoridagi elementlar bu presinaptik membrananing asosiy biz uchun kerak bo'lgan struktur elementlardir. endi keling qisqacha post sinaptik membranaga ham to'xtalib o'tsak ya'ni mushak hujayrasining membranasiga ko'rib turganingizdek mushak hujayrasining membranasini yuzasida maxsus botiqlar mavjud va bu botiqlar adabiyotlarda t kanallar deb nomlanadi va haqiqatdan ko'rib turganingizdek bu botiqlar t harfini eslatadi ushbu botiqlarning asosiy vazifasi bu xuddi ichakdagi burmalar hamda bosh miyadagi burmalar kabi postsinaptik membrananing yuzasini kattalashtirib berish vazifasini bajaradi hamda ushbu postsinaptik membrananing yuzasida yuqorida aytganimizdek maxsus retseptorlar hamda ion kanallari joylashgan bo'ladi va bu yerda ham yuqorida aytganimizdek sariq rang bilan biz natriy ionlarining kanallarini hamda olov rang bilan kalsiy ionlarini kanallarini belgilab qo'yganmiz va kalsiy ionlarining kanallari aynan t kanalchalarining ichida joylashgan bo'ladi va ular bevosita e, possinaptik membranani ichida joylashgan maxsus tuzilma ya'ni sarkoplazmatik to'rga yaqin joylashgan bo'ladi va bu sarkaplazmatik to'rning ichida ham kalsiy ionlari saqlanadi va biz hozir ular haqida gaplashamiz demak biz uh, nerv mushak sinapsining asosiy tuzilishi ya'ni strukturasi bilan tanishib oldik endi keling nerv mushak sinapsidagi impuls o'tish jarayonini ham ko'rib chiqamiz demak uh, nerv hujayrasida ya'ni motoneyronda nerv impulsi hosil bo'ldi va u harakat potensiali ko'rinishida aksonning terminal qismiga ya'ni presinaptik membranaga yetib keldi va harakat potensiali presinaptik membranaga yetib kelishi natijasida presinaptik membranadagi natriy ion kanallari ochila boshlaydi va natijada hujayralar aro suyuqlikda joylashgan natriy hujayrani ichiga kira boshlaydi ya'ni natriy ion kanallari orqali natriy natriy ioni presinaptik membranani ichiga kirdi natriy presinaptik membranani ichiga kirgandan so'ng biz yuqorida aytgan kalsiy kanallarini ochilishiga ge olib keladi va natijada kalsiy ion kanallari ochiladi hamda hujayralar aro suyuqlikda joylashgan kalsiy hujayrani ichiga kira boshlaydi kalsiy hujayrani ichiga kirgandan so'ng ya'ni presinaptik membranani ichiga kirgandan so'ng u yuqorida aytib o'tgan vizikulalarimiz bilan bog'lanib oladi va natijada vizikulalarning yuzasida konformatsion o'zgarish ro'y beradi hamda ushbu vizikulalar presinaptik membranani yuzasiga yaqinlashadi va ushbu vezikulalarning membranasi hamda presinaptik membrananing yuzasi bir biriga qo'shilib ketadi va natijada vezikulalarning ichida joylashgan neyrotransmitterlar sinips bo'shlig'iga chiqadi ya'ni atstil xalin sinips bo'shlig'iga chiqdi va bu jarayonni kitoblarda egzotsitoz jarayoni deb nomlashadi ya'ni kalsiyni vezikulalarga birikishi hamda presinaptik membranaga yaqinlashib u bilan yopishib ketish natijasida vezikula ichidagi neyrotransmitterni sinaps bo'shlig'iga chiqish jarayoni egzotsitoz jarayoni deb nomlanadi neyrotransmitter ya'ni atstil xalin sinaps bo'shlig'iga chiqqandan so'ng u postsinaptik membranada joylashgan maxsus retseptorlar bilan bog'lanadi ya'ni neyrotransmitorlar postsinaptik membranada joylashgan retseptorlar bilan xuddi qulf kalitga qanday mos tushsa ular ham bir biriga mos tushadi va bir biri bilan bog'lanib oladi va natijada postsinaptik membranadagi natriy ion kanallari faollashadi va bu yerda ham hujayralar aro suyuqlikda joylashgan natriy hujayrani ichiga kira boshlaydi natriy hujayrani ichiga kirgandan so'ng post sinaptik membranada joylashgan kalsiy kanallarini ochilishiga ge olib keladi kalsiy kanallari ochilgandan so'ng hujayralar aro suyuqlikda joylashgan kalsiy endi post sinaptik membranaga kira boshlaydi va hujayrani ichida kalsiyni ortish jarayonini kuchlanishga bog'liq ya'ni natriy ionlari kirgandan so'ng yuz berganligi sababli kuchlanishga bog'liq kalsiy ionlarini konsentratsiyasini ortishi deb nomlanadi kalsiy ionlari hujayrani ichiga kirgandan so'ng ular sarkoplazmatik retikulumni yuzasida joylashgan retseptorlar bilan bog'lanadi va ularni faollashtiradi sarkoplazmatik retikulumni yuzasida joylashgan retseptorlar faollashgandan so'ng sarkoplazmatik retikulumni ichida saqlanayotgan kalsiy ya'ni depo sifatida saqlanayotgan kalsiy endi sitoplazmaga chiqadi va mushak to'qimasini qo'zg'alishiga hamda qisqarishiga olib keladi va bu holat kalsiy induksirlangan kalsiyni ajralishi deb nomlanadi va ko'rib turganingizdek presinaptik membranadan kelayotgan impuls qanday biokimyoviy o'zgarishlarga olib keldi bu yerda yana bir qiziq vaziyat bor bu vaziyatni biz hozir ko'rib chiqamiz demak ikkita yonma yon joylashgan mushak hujayrasini oladigan bo'lsak ushbu mushak hujayralarini o'rtasida maxsus sitoplazmatik ko'prikchalar joylashgan bo'ladi va ushbu ko'prikchalarni hozir biz tezda doskamizga chizib olamiz demak yuqorida aytganimizdek bir mushak hujayrasi hamda ikkinchi mushak hujayrasining sitoplazmasini o'rtasida maxsus ko'prikchalar joylashgan bo'ladi va bu ko'prikchalarni adabiyotlarda tirqishli kanal deb nomlashadi yoki ingliz adabiyotlarida siz bu tirqishli kanalni gap junctions degan nom bilan kuzatishingiz mumkin va ushbu nomni ham doskamizga yozib qo'yaman demak ikki mushak hujayrasining sitoplazmasi o'rtasida maxsus ion kanallari joylashgan birinchi mushak hujayrasidagi kalsiy ionlarini konsentratsiyasi ortganda bu yerdagi kalsiy ioni ya'ni bir mushak hujayrasidagi kalsiy ioni ikkinchi mushak hujayrasiga o'ta oladi va ushbu mushak hujayrasidagi sarkoplazmatik retikulumning yuzasida joylashgan retseptor bilan bog'lanib bu yerdagi kalsiyni ham hujayra tashqarisiga chiqishiga olib keladi va natijada bir mushak hujayrasi qo'zg'alsa u tirqishli kanallar orqali qo'shni mushak hujayrasini ham qo'zg'atishi mumkin va bu mushaklarni titrashida ya'ni mushaklarni qisqarishida muhim ahamiyatga ega bo'lgan vaziyatdir hamda mushak hujayralarining sitoplazmatik ko'prikchalar orqali bog'lanishini adabiyotlarda sinsiti deb nomlashadi ya'ni sin so'zi bu sinergiya so'zidan olingan ya'ni birga ishlash so'zidan olingan hamda sitium bu hujayradir demak biz bugungi darsimizda nerv mushak sinepslari hamda ushbu nerv mushak sinepslarining qanday tuzilganligi va ushbu sinnepslar orqali nerv impulsini qanday o'tishini ko'rib chiqdik